Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun hop, sanaga 6-aprel 2025-yil. Inkubator zakaz qilgandim, mana yetib keldi inkubator. Inkubator Zamin. O'zimiz Andijonlik ustakalar yasagan 70 talik inkubator. Xo'p. 12 voltga ham ishlaydi, akkumulyatorga 220 ga ham ishlaydi. Buni qani ichini ochib ko'ramiz. Hop, ichini ochamiz. Pinaplexdan bo'lgan ekan. Xo'p, termoregulyator, flogomer. Ichida mana shuni bunaqa kitobchasi bor ekan. Jadval ekan. Pullar degan datchiklar. Yaxshi.